Aziz milletimning beshig'i kelgan kulfatlarni o'ylaganimda yuragimdan etilib chiqqan bu kalimalarni do'stlarga sunay. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Abduri İbrahim İstami London. Nadanga yaqamdı aqılning so'zi, qag'iga yaqamdı bulbulning kuyi, shaparang huzuri kechining suri. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Bir güzel chiqqangu takli makondan, şu makan cennetim bovam-bovamdan. Ne hacet so'ramoq kimlar biz. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Ahmaq o ah ko'ngil to'g'ri debdikan, o'xshagan taomning tuzi kepdikan, bilmasdan yeganning o'zi halabdikan. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Aqldan ozg'angi ming yildan eshib, dumlangan oshqozon mingmi sesib, insonlik nomimdan o'zim voz kechib, nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Hayvonmi itarkan uyimiz bog'da, to'g'roqmi o'sarkan dashta ham tog'da, vijdonni satqanmi o'zim bozorda. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Ko'zlarim qizardi pulni ko'rganda, egimga patmidim o'zni so'yganda. Ne ko'zim yoshlandi onam o'lganda. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Kim berer dunyoda bekorga tamoq, qaroqchi mehmonga kechilik qo'noq, o'zimga kiygizgan toz boshqa to'moq. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Beshida lo'ngisi jirtoq ko'zlarga, ishongan o'zimga shirin so'zlarga. İnsan deb qoptiman qora yuzlarga. Nima deb ranjiyman dunyo seningdan. Rahmat.